dan asrasin. So'nggi pushaymon o'zingga dushman deydilar. Hech kim ilohim ota-onasini yo'qotganidan keyin pushaymon yemasin. Nimaga tiriklik chog'larida duolarini olmadim? Nimaga? Ilohim hech kim mana shunaqangi azobda, armonda yashamasin. Yor ko'yida mast bo'lgan kunim, onam qadrin nechun bilmasdim. Do'stlar bilan davron surardim, onam dardin ko'zga ilmasdim. Onam esa borardi qarib, dard qo'lida indamay erib, ko'zlarida ba'zan yosh ko'rib, men beaql parvo qilmasdim. Tushunsaydim, bilsaydim koshki, vaqt orqaga qaytsaydi yoki jonimni ham berib men balki asrab qolar edim onamni. Yo'lim boshlar yetguncha yetay, bag'ringizga yetguncha ketay, sog'inchlarim bisyordir netay. Onajonim, otajonim, avval bilmasdim. Tushunsaydim, bilsaydim koshki, vaqt orqaga qaytsaydi yoki jonimni ham berib men balki asrab qolar edim. Onamni asrab qolar edim, otamni.